بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram azizlar, aziz dindoshlar, yurtdoshlar, Allohga shukronalarimiz bo'lsin. Siz bilan biz ulug' va fazilatli kunlarga ham yetib keldik. Mana Alloh nasib qilsa, Sha'bon oyining o'rtasi bo'lgan nisfu Sha'bon, baroat kechalariga ham sog' omon yetib keldik. Bugundan ertaga o'tar kechasi baroat kechasi. Ya'ni 13 fevraldan 14 fevralga o'tar kechasi ayni Sha'bonning 15 kechasiga to'g'ri kelyapti. Alloh bu kechani bizga qutlug', muborak qilsin, fayzli qilsin. Alloh bandalariga o'ta mehribon. Qarangki, bizni umrimizni qisqaligidan, amallarimizni kamligidan Alloh taolo bizga shunday fazilatli kunlarni berdi-da. Bo'lmasa bu qisqa umrimiz dunyo tashvishlari bilan ovora bo'lib, savob amallarimizni qanday to'ldiramiz ekan deb yig'lab yuramiz. Ertaga taroziga qo'ysak, savobim og'ir kelarmikin, gunohim og'ir kelarmikin deb tashvish qilamiz. Lekin Alloh taolo qisqa umrlik bandasiga, bizlarga mana bunday fazilatli kunlarni berdi. Qadr kechalarini berdi. Ramazon oylari, tunlarini berdi. Arafat kechasi va Arafat makonini berdi, duolar qabul bo'ladigan. Har xil kunlarni va daqiqa soatlarni berdi. Juma kunlari, juma kunini ichida ba'zi bir daqiqa soatlar va mana shular qatorida bugungi kecha, baroat kechasini ham berdi Alloh. Bu kechada qilinadigan duolar mustajab, azizlar. Bu kechada qilinadigan ibodatlar fazilatli kun hisoblanib, ibodatlarimiz maqbul bo'lgan inshaalloh. Endi ijtimoiy tarmoqlarda bu kecha haqida turli gaplarni eshityapmiz. Bir xilgilar hatto buni bid'at deyapti, bir xilgilar kerak emas deyapti. Lekin buni tortish o'rniga shu kechani ibodat bilan o'tkazishlikni haqida gaplashsak qanday ham yaxshi bo'lardi. Axir tunda ibodat qilaylik, tunda duo qilaylik deb aytilyapti. Qolaversa, bir necha asrlardan beri bizning muborak mazhabimiz va bizning mujtahid ulamolarimiz targ'ib qilib kelgan bu kechani bid'atga chiqarishlik o'zi bid'at emas. Ana shuning uchun bugun siz azizlarga Sha'bon oyining o'rtasi haqida va unda qilinajak amallar, ibodatlar haqida ma'lumot berishlikni o'z burchim deb bildim. Baroat kechasi, baroat deb ataydi buni xalqimiz. Bu degani ozod bo'lish ma'nolarida, qutulish ma'nolarida, poklanish ma'nolarida. Bu kechada Alloh juda ko'pchilikni do'zaxni otashidan ozod qilar ekan, azizlar. Shuning uchun bu kecha baroat kechasi bo'ldi. Keling, Rasulimiz alayhissalomni bu haqida aytgan ba'zi hadislarini eslab o'tamiz. Zero hadis juda ham ko'p ekan. Kitoblarda bu haqida juda ham ko'p gaplar bor ekan. Lekin bugun vaqtimizni e'tiboridan ibodat bilan o'tkazishlik borasidagi tavsiyalarni berib qo'ymoqchimiz. An Ali radhiyallohu anhu, Hazrati Ali rivoyat qilgan bu hadisni aytadilar. Ani Nabiy sallallohu alayhi va sallam قال: إذا كانت ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها. Rasulimiz alayhissalatu vassalam shunday dedilar: Sha'bon oyini o'rtasidagi kecha kelsa, ya'ni baroat kechasi kelsa, uning tunini bedor o'tkazinglar. Kunini ro'zasini tutinglar. Ya'ni baroat kechasida tunini ibodat bilan bedor o'tkazib, tong otganda ro'zasini tutinglar, dedilar payg'ambarimiz alayhissalom. Nima uchun? Fa innalloha yanzilu fiha li ghurubi ash-shams ila sama'i ad-dunya fa yaqulu: ala min mustaghfir fa aghfir lahu. Chunki o'shanda Alloh quyosh botish paytida dunyo osmoniga tushadi va tong otguncha shunday deb turar ekan Alloh: ala min mustaghfir fa aghfir lahu. Qani istig'for aytuvchi bormi? Uni mag'firat qilaman. Ala mustarziq fa arzuqahu. Mendan rizq so'raydigan bormi? Unga rizqini beraman. Ala mubtalan fa uafiyahu. Bir baloga yo'liqqan, mubtalo bo'lgan bormiki, man unga ofiyat berurman. Ala kada va kada. Qani falonchi, qani undoq, qani bundoq deb, ya'ni hamma narsani so'rab chiqarkan Alloh taolo. Hatta yatlu al fajr, to bomdodgacha. Buni Ibn Moja rivoyat qildi hadisda, azizlar. E'tibor bering, Alloh taolo baroat kechasini quyosh botganidan boshlab ertalabgacha o'zi so'rayapti. Ey, mendan kechirim so'raydigan bormi, tavbasini qabul qilay. Rizq so'ragan bormi, rizqini beray. Ofiyat so'ragan bormi, bir mubtalo bo'lgan, man unga ofiyat beray. Falon falonchi bormi, man unga uni beray deb so'rarkanda, bu kechani g'animat bilish kerak ekan, azizlar. Bu kechada ko'proq ibodat va duolar bilan kirish qilib o'tkazish kerak. Hazrati Alidek zot bu hadisni bizga bekorga rivoyat qilmaganlar. Endi bundan keyin buni tortishligimiz qanchalik aqlga to'g'ri keladi, azizlar? Yana hadis Oyisha onamizdan. Bu hadisni Ibn Moja, Termiziy, Imom Ahmad rivoyat qilishgan. Oyisha onamizdan. Oyisha onamiz aytyaptilar: Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana xonamga kirdilar dedilar. Kirib kiyimlarini yechdilarda, keyin birdan kiyimlarini kiyib ketdilar. Man hayron bo'ldim. Orqasidan chiqdim dedilar. Qayerga ketdilar dedi. Boshqa uylariga kirdimikin dedim. Qalbimda rashk uyg'ondi dedilar. Orqasidan izlab borsam, u zoti babarakot Baqiy qabristonida duo qilib osmonga qarab o'tirgan ekanlar. Man uyalib ketdim deydilar, xijolat bo'ldim. Bu zot nima qilyaptilar u ummatni g'amida duoda-yu, man nimani o'yladim dedimda, orqamga yugurib qaytdim. Hujramga kirganimda orqamdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kirdilar va men tez yurganim uchun nafasimni boshqacha olayotgandim, ya'ni hansirab olayotgandim. Menga qarab, bu nima nafas olish, ey Oyisha dedilar. Shunda man sizni orqangizdan bordim, izladim deb aytgan edim. Alloh va uni rasuli senga zulm qiladi deb o'yladingmi? Senga adolatsizlik qilarmidi? Bugun Jabroil alayhissalom menga tushib, bugun baroat kechasi, Sha'bonning yarmi, bugun Alloh taolo hammani duosini qabul qiladigan, bugun mana shu Kalb qabilasini qo'yini yungi adadicha odamlarni mag'firat qiladigan kun ekan. Mana buni xabarini berdi dedilar. So'ngra Oyisha onamizdan Rasulimiz alayhissalom ibodat qilishlikka ruxsat so'radilar. Men ibodat qilaman dedilarda, sajda qildilar deydi. Shu qadar uzoq sajda qilib turdilarki, man u zotni ruhi qabz qilindimi deb o'ylab qoldim dedilar. Qo'rqib ketdim deydilar. Borib oyoqlarini ushlab qimirlatgan edim, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda oyoqlari qimilladilar, man tinchlandim deydi. Shunda u zotni duo qilayotganini eshitdim. U zot sajdada quyidagi duoni qilar edi deydilar. Allohumma inni a'udhu bi'afika min iqabik va a'udhu biridaka min sakhatik va a'udhu bika minka jalla wajhuka la uhsi thana'an alayka anta kama athnayta ala nafsik. Duoni tarjimasi quyidagicha. Ey Alloh, men sening afving bilan azobingdan panoh so'rayman. Seni rizoying bilan g'azabingdan panoh so'rayman. Seni o'zingdangina panoh so'rayman. Sen buyuksan. Seni o'zingga sano aytganingdek, men senga sano ayta olmayman. Ushbu duoni qildilar, azizlar. Buni ulamolar mana shu baroat kechasida qilinadigan duo deydilar. Mana shu duoni ko'p-ko'p qilish kerak. Xohlang buni o'zbekchasini qiling, tarjimasini qiling. Ayni mana shu ma'nolar ichida, ya'ni Allohdan avf so'ralyapti. Alloh taoloni azobidan qo'rqishimizni bildiryapti va Allohga aytyapmiz: Alloh senga, sen o'zingga sano aytganchalik man sano aytolmayman deyapti. Ya'ni seni maqtashlikda ojizman. Qancha maqtovlar bo'lsa senga oz deyapti-da. Mana shu sanolarni aytib, duolarni aytib, bugungi baroat kechasini o'tkazishlik kerak, azizlar. Boshqa bir hadislarda Rasulimiz alayhissalom aytadilarki, shu kuni Allohning hammaga rahmati tushib turadi, ammo bir nechta toifa kishilar bor ekanki, Alloh saqlasin, ularga shu kechada ham Allohning rahmati tushmas ekan. Ular Allohga shirk keltirgan, qarindosh urug'idan arazlashib yuz ko'rmay qolgan odamga ham Allohning rahmati tushmas ekan. Va husumatchiga, boshqalarga gina qilgan, husumat qilib turgan odamga, mutakabbir odamga ham Allohning rahmati tushmas ekan. Ota-onaga oq bo'lganlarga ham, azizlar. Alloh saqlasin. Shuning uchun hozir imkoniyatimiz borida keling bir-birimizdan uzr ma'zur qilaylik, azizlar. Kimni ko'nglini og'ritgan bo'lsak uzr so'raylik. Man uzr so'rayman. Kimni ko'nglini og'ritgan bo'lsam, xafa qilgan bo'lsam, azizim, aziz birodarim, aka ukam, mani uzrimni qabul qil deb aytish kerak. Uzr so'rash kerak. Hech bo'lmasa telefon orqali qilib bo'lsa ham uzr so'rang. Keling endi hamma narsani unuting. Bugun Allohning rahmati yog'ilib turgan kechada keling endi ozgina insoniylik bilan bo'lgan xatolarni kechirib yuboring. Alloh taolo bir qavmni qo'ylarining yungi adadicha gunohkorlarni kechirib turganda siz bitta jigaringizni kechira olmaysizmi? Akangizni, ukangizni kechira olmaysizmi? Bu qanday qalb bo'ldi endi? Kechirish kerak. Uzr so'rash kerak. Qanday qilib bo'lsa ham uzr ma'zur qilish kerak. Ota-onasi borlar, ularni duolarini olish kerak. O'tganlarni haqqiga duo qilib, poklik bilan mana shu tunni o'tkazish kerak, azizlar. Bu tunni, azizlar, maxsus bir ibodat qilishlik ko'rsatmasi yo'q. Aytaylik, bu tunda mana bunday qilish kerak, to'planish kerak, jamoat bilan masjidga yo bir xonadonga degan ko'rsatma yo'q. Bu tunda hammamiz o'zimiz xoli, chiroyli qilib o'tkazaylik. Tunni yaxshilik bilan, ibodat bilan, yuqorida o'rgatilgan duolar bilan o'tkazish kerak. Va shuni barobarida man butun xalqimizdan iltimos qilar edimki, duolaringizni faqat o'zingiz uchun qilmang, azizlar. O'zi uchungina duo qilgan odam baxil bo'ladi. Duo qilganingizda, azizlar, boshqalarni ham, birodarlaringizni ham duo qiling. Duolarda eslang. Modomiki bugun duo mustajab ekan, bugun duolaringizda yurtni haqqiga, vatan haqqiga duo qiling. Bu vatan bizniki, azizlar. Bu yurt bizniki. Modomiki Alloh taolo to tongga qadar mendan rizq so'raydigan bormi, rizqini beraman. Ofiyat so'raydigan bormi, ofiyat beraman. Mendan istig'for so'raydigan bormi, mag'firat qilaman deb nido qilar ekan, Allohdan so'rashimiz kerak. Allohim, bu vatan, bu yurtimizning xalqini rizqini ulug' qilgin deb so'rash kerak. Gunohlarini kechirgin, balo ofatlardan saqlagin deb duo qilish kerak. Va shuning bilan birga, azizlar, yurt boshini, davlat rahbarini duo qilish kerak. Bu Huzayl ibn Iyoz rahimahullohning tavsiyasi. Ulug' zotlardan bo'lgan Hudayl ibn Iyoz rahimahulloh aytadilar: "Meni agar bitta duoyim bo'lsa-yu, shu duoyim aniq qabul bo'lishligini bilsam, man yurtni rahbarini haqqiga duo qilardim", deyaptilar. Shunda odamlar so'radi: "Ey Abu Ali, bizga tushuntirib bering, nega unday?" dedi. "O'zimga duo qilsam, uni foydasi faqat menga bo'ladi. Agar yurt rahbarini duo qilsam, bu bilan butun insonlar va jamiyatga foyda bo'ladi", degan ekanlar. Yurt rahbarini duo qilsak, butun jamiyatga manfaat bo'ladi. Shuning uchun bugungi baroat kechasidagi duolarimizda yurt, vatan, davlat rahbari va barcha azizlarimizni duo qilishimiz kerak. Faqat yaxshilik duolari bilan o'tkazishimiz kerak tunda, azizlar. Nima so'rasak, boshqasiga duoyimizni senga ham deb turadigan farishta borligini esdan chiqarmaslik kerak. Ha, bugun duo qabul bo'lar ekan, falonchi mana dushmanim edi, bugun uni bir duo qilaman demang, azizlar. Senga ham deydigan farishta borligini unutmang. Yaxshisi, hammaga baraka so'rang, tinchlik so'rang, osoyishta so'rang va o'zimiz uchun ham gunohlarimizni mag'firat qilishligini so'rab duo qilishimiz kerak. Tunimizni osuda qilsin Allohim. Bu tunda qilinajak duolarimiz mustajab bo'lsin. Jannatida jamoliga musharraf aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.